Xotiraning 80 yillik ligini xotiralab turib, otam Abdurahmon Ostonov, otamni she'rlarini Ulug' Vatan urushi yillarini kunlarimni deb she'r qilib yozganlar. Shuni sizlarga bir aytib berayin. Bismillahirrohmanirrohim. 41-yil iyun oyida yosh bola beshikda ona qo'ynida, xalqimiz bilmasdi urushni shunda. Shum xabarni eshitgan kunlarim. Moskvadan xabar bo'ldi, turinglar, fashistlarni ayamasdan uringlar, gazandaning adabini beringlar. Ulug' jangga bel bog'lagan kunlarim. Xaltaga solib yo'l ozig'im, yo'lga aytib yurak so'zim, yoshga to'ldi ikki ko'zim, vatan bilan xayrlashgan kunlarim. Yorim yig'lar qo'lim ushlab, gettinni qarg'a yer mushlab, ketmang meni yana tashlab, yorim bilan va'dalashgan kunlarim. Botirlarim, mardi maydon bo'linglar, dushmanlarni ayamasdan uringlar, shuhrat bilan zafar quchib kelinglar. Qarilardan duo olgan kunlarim. Ba'zilarni qanotini qayirdi, yosh go'daklar otamiz qani derdi, ba'zilarni sevganidan ayirdi, vatan uchun xizmat qilgan kunlarim. Urushning zarbidan juvon tul bo'ldi, bog'larda qizil gul g'unchada so'ldi, alamli yig'idan yurak qon bo'ldi, dushmanlarning dodini bergan kunlarim. Urush qildi ko'z ko'rmagan yerlarda, botqoqlig'i ba'zan o'rmon qirlarda, samolyotlar ko'kdan, tankamiz yerdan, vatan ishqini dilga olgan kunlarim. Kecha kunduz okoplarda turardik, buyruq bo'lsa dushman qirib yurardik, vatan uchun qoni jonni berardik, ajal bozoriga borgan kunlarim. 10 sutkalab beldan kamar yechilmay, qo'l bet yuvish uchun hech vaqt topolmay, katalakdan ovqat yedik o'ltirolmay, azob bilan o'tdi ba'zi kunlarim. Kecha kunduz ba'zan поход yurardik, yura yura uxlab tush ham ko'rardik, katyushayi to'plardan o'q uzardik, qasos uchun qonga botgan kunlarim. 30 sutka piyoda yo'l yurgandim, Jitomir berdisida jang qilgandim, dorga osilgan ikki marta ko'rgandim, jallodlarga jazo bergan kunlarim. Qor yomg'ir yog'ardi, guvillar bo'ron, kechalari hujumga o'tardik ba'zan, zarbamizdan tortib qochardi dushman, qonin tugib jonini olgan kunlarim. Radiodan nutq so'zlab Stalin bildirdi bizlarga urushning sirin, quzg'unga yem qiling dushmanning boshin, qo'mondondan buyruq olgan kunlarim. Hur vatanga Gitler qo'lini uzatdi, bolalarini yetim qilib yig'latdi, ota onani vobolam deb bo'zlatdi, qonxo'rlarga qirin solgan kunlarim. Yomon kunda bir kun bir yil bo'lmoqda, yomon kunda yomg'irdek o'q yog'moqda, yomon kunda tanamdan qon oqmoqda, tani jonim ayamagan kunlarim. Vatan xalqi uchun jangga jo'nagan, fashistlarni qirib ham shahid bo'lgan quroldoshlar, sizga mangu sharaf shon, o'lganlarni esga olgan kunlarim. Okopda xot yozdim yori jo'ramga, okopda xot yozdim intizor yorga, dushmanni yo'q qilib boramiz elga, do'stlarimga va'da bergan kunlarim. Onalar bolam deb, bola ona der, bombaning zarbidan titrar qora yer, qayoqqa qochsinlar chol va kampir, gitlerchilar ko'zini olgan kunlarim. Yarador inqirar yordam bering deb, botirlar hayqirar olg'a yuring deb, o'lganlar tirlaydi xunim oling deb, yaradorga yordam bergan kunlarim. Ukrain, Belarus aziz yerini dushmandan qutqardik, boyliklarini nemisga qozdirdik o'zini go'rini, murtodlarni murda qilgan kunlarim. Boltiq dengizdan to Kavkaz tog'i, xaroba qildilar shahar qishlog'i, hech kimdan ketmaydi urushning dog'i, qonxo'rlarni qonin to'kkan kunlarim. 4-mart kuni o'tdi hujumga, zambarak katyusha yo'l ochdi bizga, SSlar qildi konтратака, Tarnopoda ранен bo'lgan kunlarim. Odessa shahriyu Leningradda Gitlerni yig'latdik har bir frontda, Paulusni bont edik Stalingradda, Pauluschilar poyini kesgan kunlarim. Marshal Jukov bizni qo'mondon, zarbasidan titrardi es dushman, dod dod okoplarni qilardi vayron, quzg'unlarga qirin solgan kunlarim. Tarixda bo'lmagan katta jang bo'ldi, Dondarga yuzi ham qizil qon bo'ldi, ko'kdagi samolyotlar bizga yor bo'ldi, solga tushib suvdan o'tgan kunlarim. Stalingradda Momoy qo'rg'oni, suv kabi oqardi odamning qoni, olg'a deb hayqirar sovet polvoni, pauluschilar poyini kesgan kunlarim. O'zbek ilim sardori Sobir Rahimov lashkarni boshqardi mardona yurib, dushmandan o'ch oldi ayamay qirib, sarkardamiz yuzini ko'rgan kunlarim. Birlashdi xalqimiz bir jon bir topib, qutulgan fashistni ayamay urib, o'limdan qo'rqmadi aziz vatan deb, zafar quchib elga qaytgan kunlarim. 1418 kun urushdik, 1,5 yil ortga qaytib yurishdik, Moskva yonida nemisni qirdik, Berlin borib bayroq ilgan kunlarim. Urushdan kelib kolxozga rais bo'ldim. Partiyamiz topshirig'ini bajardim. Xalqim uchun ayamadim xizmatim. El xalqdan olqish qilgan kunlarim. Endi bizda yetim so'zi bo'lmag'ay. Yetimsan deb hech kim ta'na qilmag'ay. O'g'il qizlar otamiz Lenin degay. Qariganda she'r to'qagan kunlarim. O'tgan kunim boshdan oyoq o'ylayman. Ba'zan kuylab, ba'zan so'ylayman. She'rim yozib elga in'om aylayman. Shoirlikka havas qilgan kunlarim. Abdurahmon aytar urush bo'lmasin. Hur vatanim kundan kunga yashnasin. Davlatimiz doimo omon bo'lsin. Qariganda ardoqlagan kunlarim. Noma'lum soldat, noma'lum emassan ey sohib qiron. Nomusi or uchun ayamading jon. Bugungi shuhrating, shavkating qutlug'. Ilatingda noming abadiy ulug'. Mardliging dillarda zarbingdan dushman. Qo'l ko'tarib tiz cho'kdi taslim bo'libon. Yillar o'tgan sayin ortib himmating, dostonga yozildi shonli shavkating. Haykaling poyiga gul qo'yganim qo'ygan, dovrug'ing mash'ali o'chmas hech qachon. Abdurahmon Oston o'g'li Xuroldosh, hurmatlaymiz doim senga egib bosh. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.